Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi videomizni gipersensibilizatsiya yoki gipersezuvchanlikka birinchi sifatiga bag'ishlangan ushbu videoga like bosish va podpisatsiya qilishni esdan chiqarmaymiz. Gipersezuvchanlik atamasi nima? Gipersezuvchanlik bu bizning organizmimizning immun tizim hujayralarini normadan ortiq javob reaksiyasini ko'rsatishi yoki o'zini antigenlarini taniy olish xususiyatini buzilishiga gipersensibilizatsiya deyiladi. Endi buni tushunishimiz uchun biz biroz o'tmishga nazar solamiz. Ya'ni embrional rivojlanish davrida bizning tana hujayralarimiz, ya'ni somatik hujayralarimiz bilan immun tizim hujayralarini tanishish kechadi. Bunda har bitta tana hujayrasini yuzasida ushbu tana hujayrasiga tegishli retseptorlar bo'ladi yoki bularni biz gistomutanosiblikka asosiy kompleksi, birinchi tipdagi gistomutanosiblikka asosiy kompleksi deyiladi va ushbu retseptorlar xuddi organizmdagi bizning hujayralarimizdan pasporti kabi immun tizim hujayralariga ushbu organizmga tegishliligini ko'rsatib beradi. Buni natijasida immun tizim hujayralari barcha bizning o'zimizning hujayralarimizdan tanib oladi va keyinchalik hayot davomida tashqaridan boshqa bir antigen tushadigan bo'lsa, uni tezkorlik bilan taniydi va buni yo'q qilib tashlaydi. Endi gipersensibilizatsiya jarayonida ushbu yod tushgan antigenni taniy olish xususiyati va unga javob qaytarish xususiyati juda ham kuchli bo'ladi. Buning natijasida normal javob qonligi immun tizim hujayralari juda ham kuchli javob beradi. Buning natijasida nafaqat yod antigen, balki tana hujayralari ham jarohatlanib qolishi mumkin. Yoki yana bitta patogenetik omil bu boyagi somatik hujayralarni tanish jarayoni buzilgani uchun o'zimizning tana hujayralarimiz ham yod tana hujayrasi deb bilinadi. Ular ham atakaga uchraydi. Buning natijasida ular jarohatlanadi. Bu ikki asosiy jarayon, ya'ni juda ham kuchli javob reaksiyasi yoki o'zini tana hujayralarini bilish reaksiyasini buzilishi bu gipersensibilizatsiyani negizida yotuvchi asosiy patogenetik mexanizm bilan hisoblanadi. Gipersezuvchanlikka 4 ta tip mavjud bo'lib, bulardan 3 tasi gumoral, 4-chi tipi bo'lsa hujayraviy nomlanadi. Buni asosiy sababi 1-chi, 2-chi, 3-chi tipda antitanalarni ishtirok etishi bilan kechadi. 4-chi tipda bo'lsa immun tizim hujayralari ishtirokida kechgani uchun bu hujayraviy immunitet deb nomlanadi. Va shulardan birinchi biz bugun ko'rib chiqadiganimiz birinchi tip gipersensibilizatsiya yoki tezkor tip gipersensibilizatsiya bu bir necha soniyalardan bir necha daqiqalargacha bo'lgan vaqtda yuzaga kelgani uchun gipersensibilizatsiyani tezkor tipi deb nomlanadi. Organizm shunaqangi mukammal tuzilmaki har bitta antigen tushishi mumkin bo'lgan joyda o'zini maxsus sog'chilarini joylashtirgan va ushbu maxsus sog'chilar makrofaglar ko'rinishida bo'ladi. Bularni joylashishiga misol qilib teridagi Langerhans hujayralarini misol qilib keltirishimiz mumkin yoki qonda aylanib yuruvchi monotsit hujayralari yoki o'pkadagi alveolar makrofaglar, suyaklarda joylashgan osteoklastlar yoki nerv hujayralarida joylashgan dendritik hujayralarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Ushbu sog'chi hujayralari tashqaridan yod antigen tushganda tezkor ularni oldiga boradi va ularni fagotsitoz qiladi, qamrab olib ularni parchalab tashlaydi. Lekin makrofag hujayralari yod tushgan antigenni parchalaganda, fagosoma hosil qilib parchalaganda, shuni parchalab tashlaydi, uni ushbu antigenga tegishli bo'lgan belgisini saqlab qoladi. Ya'ni ushbu antigenga xos bo'lgan belgi saqlanib qoladi va makrofaglar limfa tuguniga borib prezentatsiya qilish jarayoni kechadi. Ya'ni bunda sog'chilar
eng yaqin joylashgan limfa tugunlar, ya'ni postlarga borib, o'rtoqlar bizning organizmimizga yod jism tushdi, uni ajralib turadigan belgisi mana deb prezentatsiya jarayoni kechadi va ushbu makrofag hujayralarni antigen prezentatsiya qiluvchi hujayralar deb nomlanadi. Prezentatsiya qilish jarayoni histomutanosiblikka ikkinchi tipi va SD4 hujayralari orqali amalga oshadi va shu bilan birga antigen prezentatsiya qiluvchi hujayralar birinchi tipdagi interleukinni ishlab chiqaradi. Interleukin deb nomlanishining asosiy sababi ushbu biologik aktiv moddalar ikkita oq qon tanachalari o'rtasida, ya'ni leukotsitlar o'rtasida bog'lovni amalga oshirgani uchun interleukin, interleukotit so'zidan olingan va interleukin deb nomlangan. Ushbu prezentatsiya jarayonida limfa tugunida joylashgan T limfotsitlar nofaol shakldan faol shaklga o'tadi. Endi ushbu T limfotsit boyiga belgiga nisbatan javob reaksiyasi ko'rsatadi va shu sababli ular ikkinchi tipdagi T limfotsitlar yoki faol T helperlar deb nomlanadi. Ushbu T helperlar o'zidan ikkita biologik aktiv modda ishlab chiqaradi, ya'ni interleukin 4 va interleukin 5. Interleukin 4 asosiy vazifasi limfa tugunida joylashgan B limfotsitlar ushbu antigenga nisbatan javob ko'rsatadigan B limfotsitlarni proliferatsiya qilish, ya'ni sonini oshirish. Buni natijasida ushbu antigenga nisbatan javob ko'rsatadigan B limfotsitlar soni oshdi. Buni asosiy sababchisi interleukin 4. Va yana bitta ishlab chiqarilgan modda interleukin 5 ta'sirida ushbu etgan B limfotsitlarimizning yetilishi, ya'ni plazmatik hujayralarga aylanishi kuzatiladi. Ushbu plazmatik hujayralar boyagi yod tushgan antigenga nisbatan endi antitanalar, ya'ni immunoglobulin yeni sintez qila olish qobiliyatiga ega. Ushbu immunoglobulin yeni tuzilishini ko'radigan bo'lsak, u og'ir va yengil zanjirlardan iborat bo'lib, buni ikkita qismi bor, ya'ni antigen bog'lovchi qismi va semiz hujayralarning yuzasi bilan bog'lanadigan lokusdan iborat bo'ladi. Antigen binding yoki antigen bog'lovchi qismi va semiz hujayralar bilan bog'lanuvchi lokusdan iborat bo'ladi va antigen bog'lovchi qismi boyiga tushgan antigenimizga xuddi qulup kalitga qanaqa kalit qulfga qanaqa mos tushsa, boyiga immunoglobulin yeyimiz ham antigenni taniqli belgisiga xuddi shunaqa mos tushadi. Va ushbu immunoglobulin ye qonda aylanib yurib semiz hujayralarning yuzasiga o'tirib oladi. Endi bizani organizmimizdan immun tizim hujayralari, ya'ni semiz hujayralar, ularni boshqacha qilib labratsitlar deyiladi. Ular ikkinchi marotaba ushbu antigenni organizmga tushishiga tayyor va shay turibdi va ular qurollangan. Agar organizmga tashqaridan boyagi yod antigenimiz ikkinchi marotaba tushadigan bo'lsa, endi semiz hujayralarning yuzasida immunoglobulin Y joylashgan va u tezkor boyagi antigenni taniy oladi va uni bog'lab o'ziga semiz hujayralarni degranulyatsiyasiga olib keladi, ya'ni ichida joylashgan granulalarni tashqariga chiqishiga olib keladi va ushbu semiz hujayralardagi biologik aktiv moddalarni chiqishi ikkita fazaga bo'linadi. Biologik aktiv moddalar chiqishi tezkor faza va sekin faza. Tezkor fazada histamin va serotonin ajraladi. Sekin fazada bo'lsa prostaglandin, leukotrienli va ezinofillarning xemotaksis faktori ajraladi. Histamin va serotonin ta'sirida qon tomirlarini kengayishi, ya'ni vazodilatatsiya yuzaga keladi va bundan tashqari qon tomirining o'tkazuvchanligi oshadi. Va buni natijasida ushbu joyga migratsiya qilayotgan leukotsitlar osongina qon tomiri devoridan tashqariga chiqishi mumkin. Bundan tashqari histamin va serotoninning asosiy vazifasi bu
bronxlarning devoridagi silliq mushaklarni qisqartirish va natijada bronxospazmga olib kelish. Bu bir necha soniya, bir necha daqiqalar ichida rivojlanuvchi tezkor effekt hisoblanadi. Sutkor effekt bo'lsa bir necha soatdan keyin prostaglandin, leykotrinlarni sintezi qiladi. Ushbu biologik aktiv moddalar prostaglandin va leykotrinni ta'sir natijasida yana qon tomir ko'proq kengayadi, bronxlar kuchliroq spazmga uchraydi. Ezinofillar hemotaksis faktori natijasida antigen tushish sohasiga immun tizim hujayralari, ezinofil hujayralarining kelishi va ularning ichida joylashgan granulalarning tashqari chiqishi va ushbu sohadagi hujayralarning jarohatlanishi kuzatiladi. Endi qisqacha qilib ushbu jarayonni qaytarib ketib chiqsak, birinchi navbatda organizmga yot antigen tushdi. Ushbu antigen bo'lib oziq-ovqat mahsulotlarining antigeni yoki chang zarrachalarining antigeni yoki bakteriyalarning antigeni bo'lib bo'lishi mumkin. Ushbu antigenlar yot teri orqali yoki qon orqali yoki o'pka orqali organizmga tushganda birinchi navbatda ularga qarshi makrofaglar keladi va ularni fagotsitoz qilib parchalab tashlaydi. Parchalagandan keyin ushbu antigenga xos bo'lgan belgisini limfa tuguniga keladi va limfa tugunida prezentatsiya qiladi. Prezentatsiya jarayonida nofaol T helperlar faol T helperlar yoki ikkinchi tipdagi T helperlarga o'tdi va ushbu T helperlar interleukin 4 va interleukin 5 ishlab chiqarish oqibatida B limfotsitlarning ko'payishi va ularni plazmatik hujayralarga aylanishiga olib keldi. Ushbu plazmatik hujayralar boyagi tushgan yot antigenga nisbatan spetsifik bo'lgan immunoglobulin yen ishlab chiqardi. Va ushbu immunoglobulinga qonda aylanib yurib, semiz hujayralar yoki labratsitlarni yuzasiga o'tirib oldi. Ushbu jarayonlarning barchasi immunologik bosqich deb nomlanadi. Endi immunoglobulin E o'tirgandan keyin tashqaridan ikkinchi marotaba yot antigen tushdi va boyagi immunoglobulin E bilan bog'landi, ya'ni kompleks hosil qildi. Ushbu bosqich bo'lsa patokimyoviy bosqich ataladi va ushbu bosqich biologik aktiv moddalarning chiqishiga sabab bo'ladi. Biologik aktiv moddalar chiqqandan keyin ular to'qima va hujayralarda o'zini biologik faol stimulyatsiyasini amalga oshiradi, ya'ni qon tomirlar devorini kengaytiradi, bronxlarni toraytiradi. Qon tomir o'tkazuvchanligini oshiradi. Ushbu bosqichimizda bo'lsa patofiziologik bosqich deb ataladi. Gipersezuvchanlik birinchi tipiga qaysi kasallikni misol bo'la oladi? Ushbu kasalliklarga bronxial astma kasalligi yoki allergik reaksiya, ya'ni dori vositalariga, ovqat mahsulotlariga, chang zarralariga yoki ari chaqishiga nisbatan allergiya va ushbu kasalliklar ichida eng og'iri anafilaksiya holati misol bo'la oladi va har bitta ushbu jarayonning negizida gipersezuvchanlikka birinchi tipi yotadi. Endi biz uchun klinik ahamiyatga ega bo'lgan qismi biz barchamizni shifokorlik faoliyatimiz davomida bemorlarga dori vositalarini buyuramiz. Ushbu dori vositalarini buyurishdan oldin bemordan albatta so'rash kerak. Siz oldin ushbu dori vositasini qabul qilgansizmi yoki yo'qmi? Agarda bemor ushbu dori vositasini qabul qilmagan bo'lsa, unda gipersensibilizatsiyaning birinchi tipi yoki allergik reaksiya kuzatilishi mumkin va bu kutilmagan nojo'yi salbiy ta'sirlarga olib kelishi mumkin. Shu sababli dori vositasini yuvishdan oldin unda allergiya proba o'tkaziladi, ya'ni teri osti sohasiga yoki til ostiga 1-2 tomchi dori vositasi yuboriladi va 10-15 daqiqa kutiladi. Agarda bemorda hech qanaqa o'zgarish kuzatilmaydigan bo'lsa, biz qo'rqmasdan dori vositasini qo'llashimiz mumkin. Agarda yuborilgan sohalarda qizarish yoki pufakcha hosil bo'lishi kuzatilsa, demak bemorda ushbu dori vositasiga nisbatan gipersensibilizatsiya mavjud va biz ushbu dorini o'rnini bosuvchi boshqa guruhdagi dori vositalarini qo'llashimiz kerak bo'ladi. Barchaga e'tiborli uchun katta rahmat. O'ylaymanki, ushbu video sizlarga patofiziologiyani o'rganish, immunologiya, dori allergiyalari va allergologiya fanini o'rganish davrida sizlarga asqotadi. Ushbu videoga like bosish, kanalga podpisatsiya qilish esdan chiqarmaymiz. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr.